Yoshligimni eslasam jim, eslasam jim, ko'zlarimga surtgim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Komandir, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Charchamayapsizmi? Marhamat, hujjatlarni saqlab qo'ying. Hujjatlar mashinada turibdi. Abdurahmon, tinchlikmi? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Komandir, yaxshimisiz? Nima olib ketyapsiz akaman? G'ish, g'ish. Ohangarondan olib kelyapman. Agar xohlasangiz, butun respublika bo'yicha доставка xizmatlari ham bor. Haligi ikkinchi etaj, uchinchi etaj, mana kira xizmatlari ham bor, chiqarib berish. Sizga kerak bo'lsa, komandir, qilib beramiz. Ya, menga hech kerak emas. Salonga ham g'isht olganmisan? Yo'q, ishlamaysiz. Haydaysizmi yo'qmi, ketamizmi? Yoshligimni Kim bo'ladilar bu kishi? Ular agar men yinalariga, ukalari deyman. Bir og'zini shuni olib borib qo'ying deganiga aytyapti. E, olib ketsa, hamma olib ketaverasan mashinangni. Hozir bir minut, komandir, bir minut. Bo'ldi, man siz bundan ortiq kutolmayman, уже ketishim kerak. E, yaxshi, siz ko'rib turibsizki, agar men abi tabirgan pulim bering. Nima qilsak, biz ham onalariga, ukalaridek bo'lamiz.